Endi aytganimizdek, oshxona buyumlari bilan bog'liq shartimizni boshlaymiz. Ko'zlarimizni yumgan holda qo'l bilan paypaslab buyumlarni qandayligini aytib beramiz. Faqat ko'zni ochib yuborish yo'q. Halol o'ynaymiz. Va albatta yutug'imiz, sovg'amiz bor. Demak, birinchi anjom. Nilufarxon. Bu nima? Bu nima? Qoshiqqa o'xshayapti. Yo'q, qoshiq emas. Suzg'ichga o'xshagandek, qozonning ichidan tiftel olgani yoki turibsan bilan nima qoshiq. Yo'q. A, to'chna spagetti yoki bo'lmasa tiftel ko'proq go'sht mahsulotlarini menimcha salatga ishlatsa ham bo'ladi. Salatga ishlatsa ham bo'ladi. Bo'ldi. Ruxsora? Shu o'tir. Xo'p, davom etamiz. Endi navbatdagi anjom. Ziyodaga. Ziyodaga. Kartoshka yozadigan. To'g'ri. Pyure. Pyure yozadigan. To'g'ri. Pyure, pyure tayyorlaydik. Pyure tayyorlaydik. Kartoshka yozadigan to'g'ri. Endi Nilufarxonga. Chesnok. To'g'ri. Sarimsoq, piyoz, maydalagich. Maydalagich. To'g'ri. Keyingi buyum. Bilmasam, nima edi? Bunaqasini ishlatmaganman chunki man. Ushlab yordam bering, yordam bering. Yordam beradi. Buchi anaqa manimcha bu. Anaqa qiladigan, penka qiladigan. Tuxumlarni anaqasi manimcha. To'g'ri, tuxum bilan bog'liq, lekin salgina pishiradigan bo'lsa kerak, suvda pishiradigani bo'lsa kerak. Ya'ni yaqinlashtingiz. Rostdan? Tuxum bilan bog'liq. Tuxum bilan bog'liq. Tuxum pishiradi. Bunaqasin ko'rmagan ekanman lekin. Qaytardim, topa olmadingiz. Ko'zingizni ochganingizni ko'rsatamiz. Bering, buni alohida qo'yamiz. Nilufar. Marhamat. Bu pichoq o'tkirligidan. To'ppa, to'ppa to'g'ri. Qanchalar oshxonaga yaqin ekansiz. Qani, Ziyodaxonga beramiz. Ziyodaxonga eng osonini beradim. Ochqich. Ochqich. Ko'zingizni ochishingiz mumkin. Rahmat. Aslida Nilufar oshxonaga ko'proq yaqinroq ekan. Buyumlarni ko'proq tomiri bildi. Mana bu tuxum bilan bog'lig'ini, bu tuxumni sarig'ini oqidan ajratadi. Bugun bayram. Yangi yilingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Yangi yilingiz muborak bo'lsin. Bolalaringiz farzandlaringiz hamisha xursand bo'lsin. Oilada har doim xursandchilik hukmron bo'lsin. Rahmat. Sog' bo'linglar. Yangi yil bilan tabriklaymiz.